Assalomu alaykum, kanalimizning hurmatli obunachilari, kanalimizga xush kelibsiz. Bugungi dasturimizda juda ham ajoyib yangilik bilan boshlaymiz. Mendam guruhining kliplarida obrazlari bilan el nazariga tushgan aktrisa. Aktrisa Nargiza Gulmuhammedova ilk marta ona bo'ldi. Bu haqida u o'zining Instagram sahifasida ma'lum qildi. Спасибо Аллах за сына, deb yozib qoldirdi Nargiz Fiyami. Nargiza Gulmuhammedova 15 yanvar kuni o'g'il farzandni dunyoga keltirgan. Aktrisa benomning bir necha seriallardan iborat bo'lgan klipida juda ham chiroyli rol ijro etgan. Hozirgi kunda aktrisa turmush o'rtog'i bilan Londonda istiqomat qiladi va biz ham kanalimiz nomidan aktrisani chin qalbimizdan tabriklaymiz. Farzandi ota-onasi orzu qilgan solih va aqlli yigit bo'lib voyaga yetishini so'rab qolamiz. Do'stlar, ushbu video roligimiz yoqqan bo'lsa like bilan baho bering. Agarda kanalimiz yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni ham har doim aslo unutmang. Thank you.